Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari hamda YouTube'ga kelgan do'stlar. Bugun sizlarga bugungi videorolikimizda siz so'ragan Morena Clara serialining bosh qahramoni Morena Clara haqida ma'lumot beramiz. Marhamat, tomosha qiling. Aktrisa Astrli Karolina Yevrenya 1963 yili 23 iyunda Venesuelaning Caracas shahrida tug'ilgan. Uning otasi David Herrera, onasi esa Adelia Elizabeth bo'lib, oilasida Avstraliyaning bir necha akasi va ikki singlisi bor. Gabriella yoshligidan turli go'zallik tanlovlarida qatnasha boshlagan va 1984 yilda o'z yurtida Miss Venezuela nomi bilan qo'lga kiritgan. Bu nomni qo'lga kiritish o'sha paytlarda juda mashaqqatli edi. Aynan shu yili Londonda bo'lib o'tgan butun dunyo go'zallik tanlovida ham uning dunyo go'zali deb tan olishgan va rasman e'lon qilishgan. Karolinaga shundan keyin turli filmlarda qatnashish uchun rejissyorlar tomonidan takliflar ko'payadi. U aktrisalikdan saboq olmagan bo'lsa-da, turli seriallarda rol o'ynay boshladi. Aktrisa ilk marotaba 1987 yili bir serialda bosh qahramon sifatida suratga tushgan. Shundan keyin u turli seriallarda aktrisa sifatida ko'rina boshlagan. Aktrisaning dunyoga tanitgan roli bu o'sha biz bilgan Morena Clara serialidagi Clara Rosa Guzman obrazi hisoblanadi. Bu serial 1995 yilda suratga olingan va undan oshiq davlatlarda namoyish etilgan. Aktrisa bundan tashqari 15dan oshiq turli seriallarda suratga tushgan va barcha filmlarda muvaffaqiyatga erishgan. Aktrisaning shaxsiy hayoti haqida gapiradigan bo'lsak, u 1988 yilda Edgar Pedrol bilan turmush qurgan, lekin keyinroq 2001 yilda u bilan ajrashgan. Aktrisa 2002 yilda ikkinchi marotaba Tony Elmers ismli sportchiga turmushga chiqadi, ammo ko'p o'tmasdan, ya'ni 2005 yilda u bilan ham ajrashgan. Aktrisaning hozirda Miranda ismli bir qizalog'i bor. So'nggi marta 2011 yilda filmlarda suratga tushgan aktrisa hozirgi kunda o'z qizining tarbiyasi bilan shug'ullanmoqda. Bizda hozircha shular. Bizning kanaldan uzoqlashmang, xayr salomat bo'ling.